Assalomu alaykum azizlar. Biz mana BBC'ning Londondagi qarorgohi oldida turibmiz. Bizning ofisimizning oldida. Bu yerda juda katta namoyishlar, norozilik namoyishlari boshlanishi kutilyapti. U ham bo'lsa prezident Tramp, AQSh prezidenti Trampning Londonga tashrifi, ya'ni Buyuk Britaniyaga ish safariga qarshi odamlarning norozilik namoyishi. Bu yerda bir necha ming odam yig'ilishi kutiladi. Soat 2 da, hozir soat 11 bo'ldi bizda. Soat 2 da mana shu yerda 10 minglab odamlar yig'ilishi va mana bu ko'cha Regent Street dan boshlab Trafalgar maydonigacha borishlari kutiladi. Trampga noroziliklar bo'layotganining sababi u juda ko'p odamlarning fikrida inson huquqlarini toptayapti va dunyo tartibining buzilishiga, ya'ni dunyodagi siyosiy tartibning buzilishiga hamda iqlimning o'zgarishiga qarshi aytgan fikrlari bilan ko'p odamlarni norozi qilgan. Shuningdek, oxirgi paytda sizning xabaringiz bor, Tramp AQSh chegaralarida migrant bolalarni ota-onalaridan ajratib qo'yib qafaslarda saqlayotgani haqidagi xabarlar chiqib ketgach, bu yerda bu juda ham katta noroziliklarga sabab bo'ldi, umuman matbuotda, odamlar orasida. Shuning uchun aytsak bo'ladi, hozir bu yerda britanlarning bir ehtiroslari jumbushga kelgan. O'zi bu safarni juda ko'pdan beri kutishayotgandi. Kutishayotgandi deganim qush qarshi olish uchun emas, balki o'z noroziliklarini bildirish uchun. Trampga avvaliga davlat tashrifi bilan taklifnoma berishi kutilgandi, keyin bu ish safariga o'tkazildi. Lekin farqi kam aslida. Tramp kecha keldi Britaniyaga, u kecha Stansted aeroportiga qo'nib, keyin mana Londondagi bizning yonimizdagi Regent Street degan park bor. U yerda AQSh elchixonasi joylashgan. Ana shu yerga u vertolyotlarda, Osprey vertolyotlarda bordi va shu yerda u qoldi. Bugun esa u Britaniya qirolichasi bilan uchrashishi kutiladi. Kecha kechqurun Tereza May Britaniya bosh vaziri bilan Winston Churchill tug'ilgan qasrda, Blenheim qasrida, Londondan 100 km narida juda bir dabdabali bazmda ishtirok etdi. Bugun esa u tushlikda, tush vaqtida Windsor qasrida, bu yerdan 40 km narida Britaniya qirolichasi Elizaveta 2 bilan choy ichishi kutiladi. Lekin odamlarning aytishicha Britaniyaning siyosati uchun Tramp yaxshi emas. Va buni yana bir narsadan ular ko'rishyapti. Britaniyaga kelishidan 2 kun oldin Tramp intervyu bergan va unda u Tereza Mayning siyosatini, ayniqsa Brexit borasidagi, Tereza Mayning Yevropa ittifoqidan Britaniyani olib chiqish borasidagi siyosatini qattiq tanqid qilgan va shuningdek Tereza Mayning raqibi hisoblangan sobiq tashqi ishlar vaziri Boris Jonsonni yaxshi bosh vazir bo'lishini aytgan va uning yonini olgan va bu bilan qandaydir bu yerda ketayotgan siyosiy raqobatni yana bir unga alanga qilib, yana bir unga yog' sepib, uni bir qizdirib yuborgan desak bo'ladi. Shuningdek, u Londonning meri, London hokimi Sadiq Khonni tanqid qilgan. Aytishicha, Sadiq Khon bu yerda bo'layotgan terrorizmni to'xtata olmayapti va mana shu terrorizm uchun u mas'ul ekan. Sadiq Khon aytdiki, men bunga javob bermayman. Bu yerda bo'layotgan noroziliklar bu odamlarning o'z fikrini, o'z so'z erkinligini izhor qilish bir namunasi dedi. Lekin Tramp qiziq joyi shuki, umuman kortejda, mashinada yurmayapti. Ya'ni bir nuqtadan ikkinchisiga borish uchun u faqat vertolyotlarda uchib yuribdi. Kecha ham ustimizdan ikkita katta vertolyot uchib o'tdi. Bu albatta uning xavfsizlik borasidagi xavotirlari bilan bog'liq. Uning anturaji umuman yerda yurmayapti, faqat vertolyotlarda yuribdi. Hozir ham vertolyotlarning ovozi eshitilyapti. Lekin aytish kerakki, bu yerdagi namoyishchilar agar uni yerda tutolmasak, osmonda baribir tutamiz deyishyapti va shu maqsadda ular bahaybat bir sharni yasashgan. Bu shar Trampga o'xshaydi, aslida u chaqaloqqa o'xshaydi, dumaloq.
uning pampersi ham bor va yuzidan juda g'azabda ekani ko'rinadi. Rangi esa norinj, ya'ni apelsin rangida. U bugun London uzra 2 soat uchish kutiladi. Afsuski hozir u yo'q tepamizda, lekin hozir u parlamentda oldida turibdi. London ustidan 2 soat uchish kutiladi. Balki buni suratlarni ko'rarsiz, balki keyin sizdan bu suratlarni o'rtoqlashamiz, ulashamiz. Mana shu shar chaqaloqning uchirilishi ham Trampni juda norozi qilgan. U o'zining bu yerda xush qarshi olinmayotganini xuddi Amerika Qo'shma Shtatlariga qarshi bo'lgan bir harakatdek talqin qilgan. Demak, hozir mana odamlar yig'ilyapti, ko'ryapsiz, juda ko'plarda plakatlar bor, Trampga qarshi hammasi va nafaqat Trampga, balki Trampni qabul qilayotgan konservatorlar partiyasi, Tereza Meyning partiyasiga ham qarshilik qilishmoqda. Yeah.